21 jamoasi o'yinchilari hozir bu yerda shoshilishmoqchi emas. Speedy. Xuddi shunday SSN Speedy. Va barcha hozircha dimlar bilan o'z pozitsiyalarini yopib qo'yishga harakat qilmoqda. Hozir bu yerda tezroq faytni amalga oshirishlari kerak yoki bu faytni skip qilib yuborishlari kerak demoqchi edim. Mana 21 jamoasi o'yinchilari faytlardan qochadigan jamoa emas. Speedy hozircha informatsiyalar yig'ib oldi. Agressor katta sahnalarda. Agressor tomonidan spreylar amalga oshirilmoqda. Agressor holatga uchratildi. Lamborghini lekin low HP holatda. Lewis hozir bu yerda kirib kelmoqchi. Speedy yaxshi Speedy. Dattina holatga uchratib qo'ymoqda. Lamborghini ham low HP holatida. Speedy hozir yana bitta nokta amalga oshirmoqda. Va 721 agressor jamoasi o'yinchilari 5 ta kill point hisoblarga yozib qo'ymoqda. Bu yerda esa Influence jamoasi o'yinchilari ham bu faytga qo'shilishga ishlayotganligini ko'rib turibmiz. Joni katta sahnalarda Influence jamoasi o'yinchilaridan ikki o'yinchisi holatida. Bacher ham nokta amalga oshirmoqda. Lil Boy'da o'z to'liq holatda qolib ketdi. Va 721 jamoasi o'yinchilari shu pozitsiyani o'zida yo'q 9 ta kill point hisoblarga yozib qo'yishmoqda. Birinchi finalida o'zbek jamoalari, o'zbek o'g'illari mana bunday o'yin ko'rsatishi albatta kutilmagan va kutilgan emotsiyalarni taqdim etyapti.